qo'rqaman bo'zxoniga. Tushunyapsizlarmi? Nima bo'lsa anaqa hamma degan so'zim uchun kechirim so'radim men. Chunki hamma birdek emas. Bizning san'atkorlar ham hamma Yulduz Usmonov emas, hamma Halima emas, hamma bilmay Ozodbek emas. Tushunyapsizlarmi? Hammamiz biz ham bilyapsizlarmi bir narsa deyotgan joyimiz yo'q. Jahl ustida. O'shani ham yopib ketdik-ku. Shunaqalar ham bordi, haqiqatda aytdim. Sizlar ham to'g'ri tushunlar. Atrofga qaranglar. Bormi? Kim bor? Bu gaplarni tayiga yetishni harakatini qilinglar. Ertaga men o'ylaymanki, ana o'sha ichki ishlar vazirligi bo'ladi, militsiya, ichki ishlar vazirligi atrofini qaraydi. Bundan tekshiringlar. Omamas ol, yemamas ye. Iymon bilan, insof bilan endi bunaqangi xalq birlashganda, boshqa balo kelganda bunaqa yemanglar. Adres bitta joyga bo'lganda kechirasiz. Adres bir joyga bo'lgan. Adres bir joyga bo'lgan. O'shancha kichik yordam ham tegmadi. Endi kechagi uchrashgan bo'lmiz, uxlab olgan ekanlar. Ilgari kunda uchrashgan bo'lmiz. Telefon qildi soat 12 dan. Rosa qildik. Onasi olishmadi, uxlayapti deyishardi. Biz ham nima, ya za что купила, за то продала. Uxlayapti desa, uxlayotgan bo'lsa, men qayerdan bilaman, ko'z-ko'zim ham ko'rmadi. Men o'nyapti chap. Biz o'tirdik, aytdik 2 soat. Telefonni ko'tardi. Chatchigan holda telefonni ko'tarmaydilar, chunki muhim ishlar bo'lgan. Ko'tarmadi dedi. Telefonni ko'tarmadi. Muhim ishlar bo'layotgan bo'lishi mumkin. Lekin bitta uchastkaga vaqtida telefon ko'tarmagan hamma qaynab ketganini ko'ryapsizlarmi? Shuning uchun ham soldat bo'lmoq oson emas. Tushunyapsizlarmi? Bitta uchastkaga telefon ko'tarmagan qaynab ketdi hamma yo'q. Men yana bir bor aytaman azizlarimiz, bugungi bozorda sharabara tuzi ko'kkani bittamiz. Hamma-hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Yordamilar uchun Xudo xolasi. Endi ertaga ham hozir ham kuzatasizlar, biz pulni topshirib kelamiz. Ertaga ham kuzatasizlar. Inshaalloh. Yaxshi yomon gaplarga xafa bo'lmaysizlar. Men yana bir bor kechirim so'rab qo'yaman. Qalamingni yaxshilab o'ylab yurg'iz. Hamma deganim uchun xizmat qilgan mayendilarga, askarlarga, gvardiyaga, militsiyaga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Iymonli, insofliilaringiz ham bor. Alloh ziyoda qilsin. Lekin ishlaringda ablahlar borligini ham yaxshi bilasizlar. Mutlaqo men noto'g'ri gapirmaganimni yaxshi bilasizlar sizlar. Hech bo'lmasa chuqalashtirmanglar, ko'rlashtirmanglarda o'sha yerda o'zida tozalab boringlar. Chunki mutlaqo xalq bo'sh yerga gapirmaganini ham ko'rib bilibdi. Men osmondan ham gapirmadim-da. Agar rostakam xalq yozishni boshlasa, unda uyalib qolmaysizlar. Shuning uchun gapirgan qolgan gaplaringizcha qolsin-da, atroflaringizni tozalanglar. Shunaqalar ham bor-da. Iltimos sizlardan. Tozalanglar. Hamma kasbda har xili bor. Men nada просто один глаз открытым держать. Men shuni aytmoqchiman. Sog' bo'linglar. Yana bir bor salomat